Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz o'zbek xalqi, musofir yurtda yurgan yurtdoshlarimiz va Islom Gulshani TV kanalimizning hurmatli aziz obunachilar barchalaringizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Azizlar, qimmatli vaqtlaringizni va e'tiborlaringizni ayamay kanalni kuzatib borayotganlaringiz uchun sizlarga alohida o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Bugungi ushbu videomizda o'tgan videolarimda o'sha aytib o'tganimdek Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz qissasi va hadislar kitobidagi arablar mavzusiga to'xtalamiz va'da qilganimdek. Bismillahir rohmanir rohim. Arablar Hazrat Ibrohim va Ismoildan so'ng yana ko'p payg'ambarlar o'tishdi. Ya'ni Hazrat Ibrohim alayhissalom va İbrahim aleyhisselamın oğlu İsmail aleyhisselamdan son yana ko'p payg'ambarlar o'tishdi deb yozilgan bu kitobda. Ular orasida Musa payg'ambar, Davud payg'ambar, Sulaymon payg'ambar, Zakariya payg'ambarimiz, Yahyo va boshqalar ham bor edi. Zamonlar o'tib arablar xudoni unutishdi. To'g'ri, ular olamni yaratgan vohid xudo borligini, ya'ni yakka yaratuvchi borligini bilishar va uni oliy mavjudot sifatida tan olishar edi. Ular Parvardigorni o'rtaga qo'yib qasam ichishar va barcha bitim hamda hujjatlarni uning nomi bilan bog'lashar edi. Chunonchi, ular har gal birorta bir kelishuvda yoki ahdlashuvda Bismika Allohumma deyishardi. Buning ma'nosi sening noming ila ey Xudo deb atalardi. Lekin ular yulduzlar va farishtalarga sig'ini boshlashdi. Farishtalarni ilohalar, ya'ni Xudoning qizlari deyishardi arablar o'zlaricha. Ularning bosh ilohalari Al-Lut va Al-Uzza edi. O'shalarning ulkan marmar haykallarini yasab, ya'ni butlarni yasab Kabani atroflariga qo'yishadi. O'shanda arablar orasida odob-axloq benihoya buzilgan paytlar edi. Turli qabilalar o'rtasida urush talashlar to'xtovsiz davom etar edi. Ular orasida bola kushlik rasm bo'lgan edi. Ya'ni bola kushlik bilsalaringiz kerak, o'sha bolalarni tiriklayin, ko'mib yuborish, o'ldirish. Buning ma'nosi shuki, bolalarni o'ldirishar yoki tiriklayin yerga ko'mishardi. Ularning hayoti zulm va bag'ritoshlik, kufr va gunohlar bilan to'lib toshgan edi. Qulchilik avj olgan edi. Ular qul sotar va qul sotib olishar. Ularga hayvondek muomala qilishar, ularni ayovsiz kaltaklashar edi. Cho'ri qizlarni iflos ishlarni bajarishga majbur etishar. Agar bo'yin tovlashsa, ularni qiynashar, badanlariga qizigan temir bilan tamg'a bosishardi. Muhammad tug'ilishidan, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz tug'ilishidan 45 kun oldin Yamanning Habash hukmdori Abraha katta qo'shin bilan Makkaga hujum qiladi. U Ka'bani buzib tashlamoqchi edi. Uning qo'shinida askarlar va tuyalardan tashqari fillar ham bor edi. O'shangacha arab qavmlari fillarni ko'rishmagandi. Shuning uchun ular qo'rqib qolishgandi. Jangga kirishishga botin olmay, Kaba oldida kelib g'uj bo'lib olishgandi. Shunda hech kutilmaganda havoda g'alati qushlar paydo bo'lib, Abraha qo'shini ustiga tosh yog'dira boshlaydilar. Toshlar yerga tusharkan, o't olar, tuproq ham, havo ham alanga ichida qolgan edi. Abraha va uning qo'shini qirilib halok bo'ldi. Ana shu voqeadan 45 kun o'tgach go'dak, ya'ni sarvari koinot Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz dunyoga keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz tug'ilishi haqidagi mavzuni keyingi videoda inshaalloh to'xtalib o'tamiz. Kanalimizni kuzatib boringizlar, bizlardan uzoqlashmangizlar. Rahmat e'tiboringiz uchun.